Shu o'rinda aytish kerakki, jamiyatimizda belgilangan tartib-qoidalar fuqarolarning erki va haq-huquqlarini cheklash uchun emas, balki teng huquqiylik prinsipini ta'minlashga qaratilgan. Ayniqsa, ayni karantin davrida joriy etilgan tartib-qoidalar epidemiya ko'rinishini olgan ofatdan katta talafotlarsiz chiqib olishning eng maqbul yo'li ekanligini bugun har kim ongli tarzda mushohada etmoqda. Oramizda elboshiga ish tushgan ayni damda ham o'zining salbiy xatti-harakati bilan tarbiyasi va madaniyati qay darajada ekanligini qo'shtirnoq ichida aytganda ko'z qilishga urinayotgan yurtdoshlarimiz ham afsuski yo'q emas. Joriy yilning 14-aprel kuni Qumqo'rg'on tuman ma'muriy sudida o'tkazilgan ochiq sud majlisida huquqbuzarlar Shohruh Rasulov, Sobir Abdumo'minov aybiga iqrorlik bildirdi. Ular 11-aprel kuni jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimay, karantin munosabati bilan tashkil etilgan nazorat o'tish postida uyatli so'zlar bilan so'kinib, baqirib, jamoat tartibi va fuqarolar osoyishtaligini buzib, tuman ichki ishlari bo'limi xodimining huquqbuzarlikni to'xtatish haqidagi qonuniy talablarini bajarmasdan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy jinoyat kodeksining 183 moddasi, 194 moddasi birinchi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni sodir etgan. Bu xatti-harakat ularni jinoyat kursusi sari yetakladi. Ochiq sud majlisida ularga nisbatan qonun ustuvorligi ta'minlandi. Rasulov Shohruh Kamoliddin o'g'liga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 183 moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Rasulov Shohruh Kamoliddin o'g'liga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 194 modda birinchi qismidan bazaviy hisoblash miqdorining bir barobari, ya'ni 223 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Abdumo'min Sobir To'ra'g'uliovichga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksining 194 modda birinchi qismidan bazaviy hisoblash miqdorining bir barobari miqdorida, ya'ni 223 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Shohruh bilan birgalikda o'sha blokpostga borganimizda uchastkavoyi ichki ishlar xodimi o'tkazmadi. Bu tortishib qoldi. Men ichki ishlar bo'limiga olib ketayotganim men qarshilik ko'rsatdim. Aybim bo'lmaganman, pushaymonman qilgan ishimdan. Jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimay, jamoat joyida uyatli so'zlar bilan so'kinib, baqirib, fuqarolar osoyishtaligini buzish holatlari bilan bog'liq huquqbuzarlik holatlari afsuski tez-tez qayd etilar ekan. Mamlakatimizda koronavirus pandemiyasi infeksiyasi kasalligi keng tarqalishini oldini olish maqsadida hukumatimiz tomonidan e'lon qilingan karantin davrida Qumqo'rg'on tuman ma'muriy sudi tomonidan shu kunga qadar 5 ta holat bo'yicha ma'muriy ishlar ko'rib chiqilib, ularning barchasiga qonunda belgilangan tartibda jazo tayinlandi. Fuqarolarimizdan shu narsani iltimos qilib qolardimki, hozirgi kunda e'lon qilingan karantin davrida o'zini yakkalash qoidasiga qat'iy amal qilib, uylarida qolishlarini so'rab qolaman. Shu o'rinda ta'kidlash o'rinliki, biz qonun ustuvorligi ta'minlangan jamiyatda umrguzaronlik qilyapmiz. Bu esa yurtimizning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishining muhim omillaridan biri ekanligini unutmaylik. Mushohada qiling. Jamiyatda belgilangan tartib-qoidalarga bo'ysunmaslik, zo'ravonlik ko'rsatib, nimaga erishish mumkin va nimalar yo'qotish.